Assalomu alaykum, bizni mijozlarimiz. Mana biz yangi obyektimizga, yangi kvartiramizga gilam olib kelib solish jarayoni. Mana bu koridorni figurasini chiqarish jarayonimiz. Xo'p, kvadrati 45 000 so'mlik Samarqand, Turkiya совместный gilamimiz bu. Bu kirganda tapchali xonamiz. Bu кладовка si. Solish jarayoni. Hop, bu kirganda kiraverishda katta koridor, bu kichik koridor, bu yer katta zalimiz. Mana bu yerda bekorchi bolalarimiz o'ynashyapti, usta shogird. Biz mana yerda mehnat qilishyapti. Mana ikkitaleri nima o'ynashdi anaqa. G'ijim g'ijim. Komplekt hamma joyga bir xil qilib solindi.